bunyodkor hujumini Umar Rahmonaliyev hozir yana to'p bilan u jarimadan jazo zonasida qanotga to'pni yetkazdi, to'g'ri ko'rdi sherigini. Mahmudxonajonovdan uzatma va gol! Hisob ochildi. Bunyodkor raqib darvozasini ishg'ol etyapti. Usmonaliyev raqib darvozasini ishg'ol etdi. Darvoza tomon o'z zarba berilgan edi. Rahmonaliyev qanotga to'pni yetkazdi. Mahmudjon Muhammadjonov to'g'risi pas emasdi. Darvoza tomon zarba berdi va himoyachilar ortidan top bu darajada himoyachidan o'tib ketishini kutmagandi. Darvozabon ham hali chiqishni ulgurmadi. Babayan hozir Sobirjonov, Asadbek kirib borish mumkin, to'pni Andriyevga yetkazdi, u yuqoridan oshirdi. Jasur Yaxshiboyev hisobni tenglashtirdi. Sobirjonov bo'ldi u to'pni Andriyevga yetkazib berdi. Andriyev hozir to'pni jarima donchasiga mana shu tarzda ko'tardi va Jasur Yaxshiboyev bu tarzda Real Madrid darvozasiga kiritgan goliga biroz o'xshashroq. Ha, nusxasi emas. O'sha golga nusxa emas, lekin shunga yaqinroq. Mana shunday uslubda gol urishni hadisini olgan Jasur Yaxshiboyev hisobni tenglashtirdi. Mana shu joyida tepdimi yo'qmi futbolchini deb tantash hozir tekshiryapti. VAR. Hammasini inobatga oldi, keyin Gvardagi hamkasbi bilan gaplashdi va penalti belgiladi. Jasur Hakimov top yonida, zarbaga ruxsat berildi. Gol! Bunyodkor 2-1 hisobida oldinga chiqib oldi. Kanalimizga gollar va yangiliklar o'tkazilmasligi uchun kanalga obuna tugmachasini hamda videoga bitta like bosib qo'ying. Hamda qo'ng'iroqchani ustidan ham bosib qo'ying.